سلام علیکم هموطنانی عزیز ماهان در چپچک آمدیم برف بسیار خوب باردگه اینجا و ماهان خلق تاجیک بسیار خوب پیش باز گرفتن من بیجز حاضر تاجیک ترده سلام مشمنم چونکه بس حاضر چپچک شخر تاجیک ملی مدنی مرکز فعالیت خقده کرستو تیار لگمز و منشنده گوزل آب با قار بلند برگه بزنه کزت بارین Mana aziz tomoshabinlar, hozir men mana shunday go'zal bir rasmni ko'rib qoldim. Albatta, devorda juda ham go'zal turibdi. O'zbekiston xaritasi va shu xarita ichida turli xil millatlar aks ettirilgan. Albatta, chunki O'zbekistonda 140 dan ortiq millatlar tinch, totuv, ahil bo'lib yashab kelishmoqda va do'stlik ramzi hisoblanmish kabutarlar ham aks ettirilgan va albatta kelajak avlod hisoblanmish bolalar mana shunday go'zal doira ichida. Bu degani kelajak yoshlari turli xil millat bo'lishdan qat'iy nazar u O'zbekiston farzandlari va bilasizmi, Chirchiq shahar Tojik milliy madaniy markaz raisi Orzugul opa universitetning eng go'zal burchagida ko'rishamiz degan edilar. Menimcha bundan ortiq go'zal burchak bo'lmasa kerak. Assalomu alaykum Nigoraxon. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Men aytgan joyni top keldingizmi? Menimcha mana shu burchak bo'lsa kerak deb o'yladim, chunki universitet bo'ylab sayohat qildim va meni e'tiborimni mana shu burchak tortdi. To'g'ri top keldim o'zi? To'g'ri top kelibsiz. Ofarin. Xush kelibsiz. Endi mana bu Chirchiq shahar pedagogika universiteti qoshida ochilgan mana bu do'stlik uyi Harada Chirchiq shahar Tojik milliy madaniy markazi hamkorligida bu uyni biz jihozlaganmiz. Albatta hozir bu do'stlik xonaga kirganda o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Birinchi navbatda bizi ajdodlarimiz, allomalarimiz, ularning hayotlari, undan keyin milliy ko'rgazma, albatta tojik tilidagi adabiyotlar hammasi shu yerda jamlangan. O'sha joyda mana ajdod avlodlarimizni tarixidan boshlab hammasi bilan tanishamiz. Unda tezroq xonaga kirib suhbatimizni davom ettiraylik. Nigoraxon, mana shu Chirchiq shahar Tojik milliy madaniy markazining mana xonasi. Assalomu alaykum. Mana men shu markazning faollari til, adabiyot bilan shug'ullanishadi, o'zlari she'rlar ham yozishadi, g'azallar aytishadi. Har bir musobaqalarda qatnashib ham turishadi. Keling, unda suhbatlashaylik ular bilan. Keling, suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Mutolaa zavqi qanday bo'lyapti endi? Albatta yaxshi, xush kelibsizlar. Bu yerda asosan tojik tili va adabiyoti yo'nalishida ta'lim oladigan talabalarni yig'amiz. To'garaklarimiz ham shu yerda bo'ladi. Bundan tashqari amaliy va seminar mashg'ulotlarimizda ham bu yerdan foydalanamiz. Bu do'stlik markazining tojik tili bo'limi hisoblanib, 2019-yilda tashkil etilgan. Maqsad mana shu turli millat va elatlar yashaydi respublikamizda. Shu yerda qozoq, tojik va rus millatiga mansub talabalarni o'zlarining urf-odat va an'analari bilan yaqindan tanishish maqsadida mana shu do'stlik maskani tashkil etilgan. Bu yerda asosan matnshunoslik fanlarimiz, tojik folklori, shunga o'xshash fanlarni amaliy mashg'ulotlarda ham shu yerda olib boramiz. Asosan ijodkor talabalar bilan ham ishlaymiz. Mana bu yerda atrofimda o'tirgan faol talabalar, ijodkor talabalar hisoblanadi. O'zlarining ijodiy namunalarini matbuotda bundan tashqari boshqa davriy nashrlarda chop etib turadi. Albatta, mana shu yerda o'tirgan talabalarimiz hozir g'azallar, she'rlar aytib beradi.
قصیده انسان از ارکین واحیدوف در ترجمه جعفر محمد ترمزی. در ثابت سیاره ها انسان توی انسان توی اندر جهانی بیکران حاقان توی سلطان توی ثابت به معوای خودی سیار دنیای خودی هم ساربان هم کاروان در دشت کیهان توی گرمی دل از همتت سیاره ها در خدمتت عالم زبون از قدرتت هم باغبانی آن توی اینجا سفید و هم سیاه ظلمت زیا شاه و گدا دارند با هم رزم ها در بین سرگردان توی در بین پاکی و ریا تو با بلاها مبتلا و در جهانی بی بقا حاقان توی سلطان توی یه آفرین جدا هم گذر قصیده البته و جدا هم گذر ترجمه یعنی کم دنه میشتمز؟ ابو قاسم لاخته O'zbekiston degan g'azal. Marhamat. O'zbekiston badalayroni tu dilboqtaam. Bahonarhoi farovoni tu dilboqtaam. Qad barafroshda partofti az xod g'amo dard. Teg' bardoshda rafti tuba maydoni nabard. O'zbekiston badalayroni tu dilboqtaam. Bahonarhoi farovoni tu dilboqtaam. Juda ham go'zal. Vatan haqidagi she'ringiz bu. Juda ham go'zal. Sizdan chi? Sizdan nima eshitamiz? Ikki xalqning do'stligini tasvir qilgan shoir Mirzo Tursunzoda aytadilarki, odamon az do'sti yoband baxt, dushmani orat va mardum bo'zi saxt. Ya'ni odamlar do'stlikdan baxtli bo'ladilar, dushmanlikdan baraks. Baxtsiz bo'ladilar. Shu ikki xalqning do'stligi haqida bir to'rt bayt she'r aytmoqchiman. She'r Olmas Jamolniki. Shoir aytadilarki, O'zbek va tojik ilm toji sari yak digarand. O'zbek va tojik ilm toji sari yak digarand. Du aziz farzand yak mulk va padar yak modarand. Ul beri oltin uzuk der ham javohir ko'z beray. Bingari payvand yak obu gilu yak gavarand. Hazrati Jomi Navoiy mehrining sarchashmasi dar suxangoyi tavonoyand u bas afsungarand. Endi Nigorahon Mana bu şiir, kaside, gazalarını eşitip, mangem ilham geldi. Erkin Vahidov aytkanları de, dost bilen abad uyin, gar bulsa o vayrana ham. Dost kadem kuymaz iken, vayranadır, kaşana ham. Bu albette dostlik hakkıda. Uzbek ve Tacik halkı, bu iki tilde sözlüğü bir de halk. Şu Katar'da bizani meşhur, شاعرمز مرزا ترسونزاده شنده دیگن لد تا توانی دوستان را گم مکن دوستانی مهربان را گم مکن در جهان بی دوست بودن مشکل است مشکل آسان کن کسان را گم مکن هر دایم دوستلیگ ابدی بولیش گیگ من شخصا اوزم شو کوب ملتلی جنت مکان اوزبیکستان ده yashayotganimdan faxrlanaman. Albatta har bir millatning o'zini urf-odati, o'zini madaniyati, o'zi san'ati, o'zini o'tmishi yu buguni kelajagi bor. Mana farzandlarimiz bu bugun bizi kelajagimiz. Shuning uchun yoshlarimizga doim biz omadlar tilab qolamiz. Nigoraxon bu xonada endi bunday qarasangiz, birinchi navbatda eng o'rtada Abdurrahmon Jomi Alisher Navoiy eng buyuk ustoz va shogird o'zbek adabiyotining mana endi asoschisi ustozi bilan Abdurrahmon Jomi bilan bu tomoni hammasi mana bizani o'tmishimiz, ma'naviyatimiz, madaniyatimiz desam ham bo'ladi, ajdodlarimiz, shoirlarimiz. Mana endi bu tomon qarasangiz, qo'l mehnati namunasi, tabaqi chubi, mana unda qurt tojiklarning milliy taomi, qurt tova Yana har xil nimalarni shu tabaqi chupinga chubinda tayyorlashadi. Endi bu yerda mana ko'ryapsiz, safodan tayyorlagan, ya'ni qo'l mehnati bularning hammasi. Endi mana kitob javonini qarasangiz, tojik tilidagi mana adabiyotlar, shoirlarimiz, yozuvchilarimizni mana yozgan kitoblari har holda millatning kelajagi ko'zgusi ham kitob.
kelib mana mana shu yerda tiliga qiziqib, tilini o'rganib, har holda mukammal o'rganishga mana shu kitoblardan foydalanishadi. Mana bizada respublikada Ovozi tojik gazetamiz bor, tojik tilida chop etiladi. Albatta bu yoshlarimiz shu gazetalarga Xovar gazetasi bor. Shu yana Samarqandda nashriyotimiz bor, Durdona Sharq degan mana yaqinda jurnal ham chiqdi. Albatta bular maqolalarni sharoit yaratilganki shu maqola, she'r, nazm, navo hammasini shu nashrlarda chop etishadi. Bilasizmi, aslini olganda men liboslarga juda ham qiziqaman. Qaysi millatning uyiga borsam, albatta shu millatning milliy libosini kiyib olaman. Va bugun menga milliy liboslaringiz haqida ham batafsil gapirib bersangiz, xursand bo'lgan bo'lar edim. Tojik millatining milliy liboslari va asosan zarduzlik, kashtachilik, mana chakan deyishadi. Shu qul mehnatiga kiradi, albatta. Milliy liboslarimizdan mana ko'rib turibsiz hozir. Erkaklarniki, ayollarniki. Oddiy misol mana shu oq ko'ynagini men ko'rsatmoqchi bo'lsam, bu oq insonning qalbining oqligini tasvirlagan hisobida bo'ladi. Yashil rang bu tabiat, tabiatning go'zalligini ifodalaydi. Endi ko'k rangi bu musaffo osmon. Tojik milliy liboslaridagi rang-barang kashtalar, zardo'stlik naqshlari ko'zni qamashtiradi-ku. Ipak iplaridagi kashtalarni aytmaysizmi? O'zgacha uslubda tikilgan, milliy an'analar to'la aks etgan unda. Qanday ajoyib! Qaniydi mana shu barcha liboslar meniki bo'lib qolsa. Yashil rang bu tabiat, tabiatning go'zalligini ifodalaydi. Endi ko'k rangi bu musaffo osmon. Endi sariq rangi albatta bo'ladi milliy kiyimlarimizda, bu bizning quyoshimiz. Rahmat, juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Ishlaringizga omad tilayman. Xo'sh, Orzugul aka, endigi manzilimiz qayerda? Qayerga yo'l olamiz? Endigi manzilimiz mana tojik milliy qo'shiqlar, raqslar, mana folklor guruhimiz bor. Butun shahar, viloyat, respublika miqyosida albatta bizlar har doim o'zimizning qo'shiqlarimiz bilan, ko'rgazmalarimiz bilan qatnashib kelamiz. Demak, endi navbat tojik milliy folklori va qo'shiq raqslariga. Hozir tojik millatining ajoyib kuy qo'shiqlaridan bahramand bo'lyapmiz. Orzugul opam esa allaqachon jarayonga qo'shilib olganlar, men ularga xalaqit qilmagan holda qo'shiqning so'ngida suhbatga ularni chorlayman. Bye.
alaykum. Yaxshimisiz? To'g'risi qo'shig'ingizni eshitib mazza qildim. Maylimi, men ham mana shu yerga tursam. Juda ham go'zal qo'shiq ekan, raqsga tushkim keldi. Orzugul opa, mana shu ansamblingizning nomi qanday? O'zi qanday repertuarlar bor yana? Nigoraxon ansamblimizning nomi Sug'diyon. Chirchi shahar tojik milliy madaniy markazining nomi ham Sug'diyon, ansamblimiz ham Sug'diyon. Endi ansamblimizning mana ishtirokchilari turli kasb egalari. Ansamblimiz maqsadi ham mana milliy qo'shiqlarimizni, xalq qo'shiqlarini mana ijod qilish, ya'ni farzandlarga o'rgatish, ya'ni qoldirish. Shuning uchun bizlar havas bilan nafaqat tojik tili, o'zbek tilida ham, mana Azerbaycan tilida bo'lsa ham, biz har doim hamma musiqalarni yaxshi ko'ramiz, o'zimiz ham xirgoy qilamiz, aytamiz. Eng asosiysi mana bu ansambl 2018 yil tashkil topgan. Hozirgi kungacha bizlar nafaqat Chirchiq shahar, balki viloyat, respublika miqyosidagi barcha tadbirlarda o'zimizni qo'shiqlarimiz, raqslarimiz bilan faol qatnashib kelmoqdamiz. Barchangiz turli kasb egalarisiz. Mana shu ish faoliyatingizga xalaqit qilmaydimi? Maktabda ishlaymiz, o'qituvchilarimiz ko'pchiligimiz. Shuning uchun bitta maktabda ishlaymiz. Bo'sh vaqtlarimizda qo'shiq aytish bilan mashq qilamiz, shug'ullanamiz. Chunki rahbarimiz ham Tojik milliy markazi raisi Orzugul opam, ham bizning maktabimiz rahbarlari. Shuning uchun bizlarga ham imkoniyatlar, sharoitlar yaratib beradilar. Shuning uchun bizlar hech qachon ishimizga xalaqit bermaydi. Qaysi fandan dars berasiz? Men boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Bo'sh vaqtlarimni behuda o'tkazmaslik maqsadida mana shu Sug'diyon Tojik milliy madaniy markazida ham faoliyat ko'rsatib boryapman. Mana hozir mana shu Orzugul opa rahbarligida biz turli xil qo'shiqlarni aytib, maroqli o'tkazamiz dam olish kunlarimizni ko'pincha. O'quvchilaringizni ham jalb qilasizmi mana shu o'quvchilarimizni? Mana hozir ayniqsa men boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lsam, o'zimni o'quvchilarimdan ham 5-6 nafarini mana shu ansamblga jalb qilganman. O'quvchilarimni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida chaqirib, mana shu ansamblda ko'proq she'r, qo'shiqlar tojik tilida o'rgatib boraman. Mana siz ansambl rahbari ekansiz, aytingchi, mana shu ansamblingizning repertuarlarida yana qanday qo'shiqlar joy egallagan? Xalq orasidagi laparlarni bizdan oldin aytib, biz ota-bobolarimiz yoki momolarimiz kuylab yurgan qo'shiqlarni ham hozirgi zamonaviy talqin qilib, ularni ham hozir kuylashga harakat qilyapmiz va repertuarimizda bor. Yaqin kunlarda biz hozir endi bahorga o'zimizcha yana yangi bir dastur bilan xalqni orasiga o'zimizni chiqishlarimizni namoyon qilmoqchimizda. Bu qo'shiqlarimizni yo bu dasturimizni ichida turli millatlarimizni, hozir O'zbekistondagi barcha millatlar qo'shiqlarini o'zimizning repertuarimizga kirgizganmiz va yana uni biz kengaytirmoqchimiz. O'zbek tilida, Ozarbayjon tilida, qirg'iz va qozoq tilida va eng suyib kuylaydigan qo'shiqlarimiz Ozarbayjon tillaridan repertuarimizda shunaqa qo'shiqlar mavjud. Shaxsan men o'zim muhandis quruvchiman. Yoshligimdan mana shu san'at bilan, adabiyot bilan do'st bo'lib kelganman. Va mana shu do'stligim orqali o'zimni ham mana buncha yana do'stlarimni orttirishimni sababi ana shu san'at, madaniyat, ma'rifat bo'lyaptida. Muhandislik yoki o'sha quruvchilik kasbidan tashqari men hozir 5-ta 6-ta she'riy to'plamlarim chiqqan. Ahmad Nazar taxallusi bilan she'rlar yozaman va yoshligimdan shu milliy barcha cholg'u asboblarini chalishni havas qilganman. Hozir ham ana shu musiqalarda, ana shu asboblarda kuy chalib, mana shu xalqimizni xursand qilib, chiroyli tadbirlarda qatnashib yuribman. Buni qarang, qanday serqirra iste'dod sohibi. Nigoraxon, bizning mana dastamizda shunaqa iste'dodli insonlarimiz ko'p. Mana bizning shu jamoamizning a'zosi Ismatullo akam o'zimizning o'zbek mumtoz qo'shiqlaridan juda ko'p kuylab turadilar. Bo'lmasa bir ikki og'iz bu kishidan shu o'zimizning mumtoz qo'shiqlarimizdan bir xirgoyi eshitaylik. O'zbek mumtoz qo'shiqlarimizdan Soqnomani ijro etib beraman. Keltursa yuz baloni o'sha bevafo menga. Keltursa yuz baloni o'sha bevafo menga. Kelsin agar yuzimni yuvursan balo menga.
Kelsin agar yuzimni yuvursan balo menga Netgayman ul rafiq bilakim qilur basi Mehru vafa raqib va jabru jafa menga Mehru vafa raqib va jabru jafa menga Ye qoyil, qoyil afarin. Mana tojik millatining ajoyib bo'lgan raqslari, qo'shiqlardan bahramand bo'lib, endi esa ajoyib milliy taomlariga ham navbat yetdi. Va biz hozir xonadonda mehmon bo'lib o'tiribmiz. Bizlar hozir mana bir fazli İsamiyet Sajoz joyini xonadonda o'tiribmiz. Bu oila baynal millal oila. Mana Sodiqjon onalari mamlakat opam, mana Sarkam 85 yoshdalar. Mana kelinimiz Uljan. Uljan qazoq millatiga mansub. Shuning uchun ham baynal millal dedim. Tojik milliy taomlari juda xilma-xil, ko'p, juda ham. Hozir mana shu taomlardan bittasi bu qurtoba. Qurtobani qanday tayyorlashi, qanday foydasi borligi haqida mana hozir mamlakatda pam tayyorlab gapirib bersinlar. Juda ham yaxshi, men xursand bo'laman va mamlakat obi hozir atroflariga nabiralarini ham yig'ib olganlar. Men bilan birga qizchalar ham qurtobani qanday tayyorlanishini o'rganib olamiz, to'g'rimi? Qurtobaning siri nimada o'zi? Qurtobaning siri qaynagan suvni olib quyasiz, illiq bo'ladi. Illiqni solasiz. Keyin qulni yuvib kelasiz, tilolarni olib qo'yasiz, keyin ezasiz mashinada qilib, ezaversangiz qop quyuq chiqadi. Demak, hozir qurtoba tayyorlashda kelinlingiz ham bizga yordam beradilar. Demak, ular ham tojik milliy taomlarini yaxshi biladilar. Qani endi jarayonni boshlaymiz. Mana azizlar, qurtoba taomini mashinada qilib, ezib butirmoq mana. Aşlarını aytayım. Qanday aşılıq? Endi aytib berasiz. Javarini boshi bor, yonida yo'ldoshi bor. Ko'p yig'lama qizlar xon, hammani boshida bor. G'ujum-g'ujumlik bo'lsin, qavunday tugumlik bo'lsin. Ellagani xamir bo'lsin, boshchalari ma'mur bo'lsin. Ha, keliningiz kelin bo'lib chiqqanlariga necha yil bo'ldi o'zi? Kelinim 10 yil bo'ldi. 11 yil bo'libdi. Mana mashin. Mashinda qilib ezasiz. Mana kelin bo'lib chiqqaningizda qaynonangizdan nimalarni o'rgangansiz? Qaynonamdan ko'p narsalarni o'rganganman. Tojik milliy taomlarini qanday tayyorlashni menga boshidan o'rgatib kelganlar. Hozirgi kunda o'zim tayyorlab, shu qizlarni oldida tayyorlab, qizlarni ham bolaligidan shuni tayyorlashda o'rgatib kelmoqdamiz. Demak, oilangizda ham haqiqiy tojikcha hamda qozoqcha milliy taomlar. Albatta. Tojik milliy taomlari bilan bir qatorda uyimizda har doim qozoq milliy taomlari ham tayyorlanib keladi. Bulardan eng asosiysi besh barmoq. Buni oilamizda hammamiz sevib iste'mol qilamiz. Tez-tez tayyorlab turamiz. Siz erkib qolmadingizmi, opajon? Aytingchi, yana qanday tojik milliy taomlari bor? Umuman to'y xoshamlarda tayyorlanadigan. Endi o'zbek va tojik milliy taomlarida farq juda ham ko'p emas. Tojiklarda ham mana to'ylarda osh tortiladi. Keyin mana xudo ehsonlarda deymiz, mana bayramlarda halim tayyorlashadi. Undan keyin mana yangi tuqqan kelinlarga atala tayyorlashadi, kuchlidi. Mana yana hali ko'ramiz, mana olg'i degan o'simlik bor, olg'idan safeda, kavdaglar tayyorlashadi. Bu milliy taomlar alohida o'rinni egallaydi-da, o'zini tayyorlash usuli ham boshqacha. Endi xonadonlarda har doim xonim, manti, xom sho'rva deyishadi tojiklar endi sho'rvani. Qurtova quyuq bo'ldi. Suv quygin kelin. Mana hozir yana ikkinchi marotaba suv quyish jarayoni. O'zini essak bo'ldi bu. Shunda shu bilan ichki bo'ladi. Buni qurtova qilgandan keyin qurtovaga chavoti qilish kerak. Chavotini bir orzugulga uchta bersam, kosaga turib, shuni yeb olsa kechgacha yuraveradi. Ana odati shu buni. O'zini yo'q qo'yasiz, yarim kosa yarim kosa ichib olasiz. Bari bir qurtoba tojiklarga ko'p kerak. Uncha odamlar bilmaydi buni. Bizlar bilamiz.
Çünkü kışkı olmasam bulmaydı. Balerim hamısı içeydi. Kışı. Demek kurtaba aynı bana şunday kışının soğuk kullarıdı. Bana şu karlı kullarıdı istemal kullanırsa immunitetke hem anca faydalıyken. Mana izler kurtlarning ezilish jarayonini yakunlab oldik. Endi esa uni mana shunday qozonlarda pishirib olar ekanmiz. Ulchan opa, gazga qo'yamiz, endi isitamiz. Jarayonda faqat doimiy qolib turish kerak bo'ladi. Unda men sizga xalaqit qilmayman. Siz buni tayyorlab, keyin tomoshabinlarimizga ko'rsatib berasiz. Buni isitishga qo'ydik. Qozonga endi doimiy qovlab turamiz. Agarda doimiy qovlab turilmasa, o'z holatini yo'qotadi qurtoba. Qaynagundan keyin kosalarga suzamiz. Kosalarga suzgandan keyin unga tayyorlab turgan eritilgan sariyog'dan ustiga bir qoshiqdan solinadi. Va shunday dasturxonga tortiladi. Xo'sh, qurtoba tayyor bo'lib qoldimi? Ha, qurtobamiz ham isidi, tayyor bo'ldi. Endi buni kosalarga suzamiz. Ko'rinishidan mazaliligi bilinib turibdi va bilasizmi, juda ham noodatiy ko'rinishga keldi. Xuddiki sutni kosaga solayotgandek. Lekin aslida mana shu suyuqlik qurtdan tayyor bo'lgan. Endi bilan kosaga suzgandan keyin bunga eritilgan sariyog'dan solamiz. Bir qoshiqdan solamiz. Demak, bir kosa qurtobga bir qoshiq sariyog'. Mana qurtobamiz ham tayyor bo'ldi. Buni endi dasturxonga tortsak bo'ladi va unga non to'g'rab iste'mol qilinadi. Biz esa azizlarimizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Ishtihoy tom.
Azizlar, biz yana bir ajoyib xonadonga keldik, lekin tinib tinchimagan Orzugul opa Nigoraxon. Keling, bir o'q bilan ikki quyonni uramiz. Siz bir xonadonga kiring, men esa boshqa bir xonadonga kirib, milliy taomlarni ko'rsatib beraylik, dedilar. Men esa yo'q demadim, chunki vaqt juda ham tig'iz edi va biz bugun ajoyib xonadonga keldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi kelibsizmi? Xo'sh, qanday taom tayyorlayapsiz? Men endi xudo xolasa sizlarga mana bir tojilarni bir noyob taomlar ekan buni o'zi. Noyob taomlardan bittasini ko'rsatib bermoqchiman sizlarga. Bu endi bizada urum deyshadi. Olg'i ham deyshadi. O'shani hozir bunga faqat sut kerak. Keyin o'sha olg'imiz kerak, ustiga yog' kerak. Buni. Hozir demak sutni qaynatib qo'ydik. Ha, sutimiz tayyor hozir, qaynatilgan holda tayyor turibdi. Olg'imizni, mana bu bizada sakidak deydi. Boshqa tilda endi urum deyshadi. Ikki tilda gapiriladi bu. O'shani qo'shamiz. Hozir o'sha jarayonni sizlarga ko'rsataman. Qizim uzatib yuborgan shu olg'ini. Mana bu olg'imiz kraxmal sifatida bo'ladi o'zi. Lekin buni qolar. Shobaxsh giyoh bu. Tayyorlab qo'ygan. Suv olib, ikki martadan suv olib tashlab, buni shirin qilib, suv olib qo'yasiz. Endi hozir uni yana aralashtirib eritamizda, bunga qolamiz endi hozir. Unda keling, men sizga hozir xalaqit bermaymanda, chetga o'tib turaman. Siz esa menga o'rgatishdan to'xtab qolmang. Sizni uzatib yuboring o'sha olg'imni. Endi mana sekin-sekin qo'shib o'tkazing. Sekin-sekin buni qo'shamiz endi mana. Keyin ko'tarib olaylik. Mana sekin-sekin qo'shilsa o'zi quyilib tashasmon bo'lib kelaveradi. Endi aslini tuz. Tuz ko'p qoqlamaydi buni. 2-3 minut qaynasin mana. Qolib turamiz ungacha. Vay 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 vay, buni hidini qarang hidini. Mana olg'imiz ham tayyor bo'ldi. Endi bemalol uni dasturxonga tortishimiz mumkin. Mana, xudo xolisa taomlarimiz tayyor. Endi ustiga sariyog' solishimiz kerak. Sariyog'larimizni soldik. Menimcha bu taomning issiqligiga bu sariyog' erib, yanada mazaliroq bo'lsa kerak, to'g'rimi? Xolisa, xudo xolisa. Keling, endi mana shu taomni tatib ko'ramiz. Tojik milli taomlari ham turfa, xilma-xil. Shuning uchun biz mana Nigoraxon bilan ikkalamiz ikkita xonadonda ikki xil tojik taomini mana qanday tayyorlashini guvohi bo'lyapmiz. Mana hozir tojik milli taomlardan biri yana kavdak deyiladi, olg'idan tayyorlanadi. To'xta janobga hozir men olg'i haqida ozgina ma'lumot beraman. Olg'i bu bir giyohning ildizi, u tog'li joyda o'sadi. Uni qidirib kovlashadi. Kartoshkaga o'xshagan narsa, u kartoshkani kovlab olib kelgandan keyin yaxshilab yuvib, yarma toshida maydalashadi. Maydalab bo'lgandan keyin suvga aralashtiradi, 7 qavat dokani tikib xalta tayyorlab, undan o'sha suv bilan birgalikda u olg'ini dokadan o'tkazishadi xaltadan. Keyin bu sap-sariq bo'lib, zaharli o't tog'oralariga bu tegiga tinadi, suv qo'shgandan keyin 18 marta buni aralashtirib, suvni ag'dargandan keyin bu shirin bo'ladi. Shirin bo'lgandan keyin mana oppoqqina bu kraxmalga o'xshagan narsa, mana endi kavdak tayyorlayotganda buni albatta suvga 2 qoshiq shu olg'i kraxmalini aralashtirib, mana shunday kovlab, bu kovlamasangiz kosan tagida qolib ketadi. Suv bilan yaxshilab aralashtirib, mana tayyor qaynatilgan
piyozga mana hozir bu yerni to'xtajanib ham aytadilar, soladi. Yani bunu hazır sekin solup, bana bunu aralaştırırız, ben bunu kılıp. Aralaştırıp. Öyle gündemiz bu suyuk emez, kıyık buladı. Tabi kuruldu, söylemiz. Şimdi bana avukatımız tayyor buldu. Bunu şimdi tavukla süzüp olamız. Şimdi az bunu soğutu olamız. Qatig'i solamiz. Mana endi kostalarga suzib, har kim xohlagan odam qalampirni qo'shadi. Ham qalampirli, qalampirsiz qilib ichish ham mumkin. U tabga ko'ra. Mana shifobaxsh kavdar taomi tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha. Mana istedim tomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymizki, sizga bugungi taqdimimiz juda ham manzur bo'ldi. Biz Chirchiq shahridagi tojik millatiga mansub bo'lgan aholi hayoti bilan yaqindan tanishdik. Bizni kuzatishda davom eting.